Assalomu alaykum. Sirojiddin Mo'zani kuzatuvchilarimizga 845 Damazimiz aytib o'tganda 10 million so'mga beraveramiz. Egasi o'lib qolgan akalar, 100 marta qaytaribdiman. Egasi o'lib qolgan, без документ ga talab haydarimizga, obunachilarimizga 50 mingta odam telefon qilib, документ qanaqa debdi. Документ ni egasi o'lgan. Mana shu mashinamizni mana motor, мост, коробка, ходовой holati zo'r, mana kuzovda bir chaqa chiqib ko'rmisiz. Dala palaga haydash uchun deb chiqaryapmiz e'longa. Mana salonlarda hech qanaqa ishi yo'q. Minib haydab ketaverasiz. 10 million berasiz. Pasporti bor xolos, boshqa hech narsasi yo'q. 10 million so'm berasiz, mashinamiz haydab ketaverasiz. Mana yurib turgan mashinamiz, mana haydab ketibdi mana. Yurib turibdi mashinamiz. Salon parlarda hech qanaqa ishi yo'q. Motorda ishi yo'q. 10 million so'mga beraveramiz.